Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun e'tiboringizga qovoqning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Kuzning eng asosiy sabzavotlaridan hisoblangan qovoq sog'lom ratsiondan o'rin olishidan avvalroq tibbiyotda faol qo'llanilgan. Mazali va yoqimli hisoblangan ushbu mahsulot bir qancha foydali xususiyatlarga ega ekani bilan ham o'ziga xosdir. Qanday foydasi bor? Demak, foydali moddalarning koni hisoblangan qovoq organizmni shikastlanishdan himoya qiladigan, yallig'lanish jarayonlarining oldini oladigan tabiiy antioksidant, karotenoidlarga boydir. Natijada iste'moldan keyin qarish jarayonlari sekinlashadi. Organizm quyoshning ultrabinafsha nurlaridan himoyalanadi. Bundan tashqari qovoq C, E, K hamda B guruhi vitaminlarining manbai hamdir. Immunitetning mustahkamligi uchun muhim sanalgan ushbu vitaminlar terining go'zalligi va salomatligini ta'minlaydi. Miya faolligini yaxshilaydi. Shu bilan birga oshqozon-ichak kasalliklarining oldini oladi. K vitamini suyaklar va organizmdagi hujayralarni mustahkamlaydi. Qon aylanishini yaxshilab, tomirlar elastikligini oshiradi. Qovoq parhezbop mahsulot sanaladi. Tarkibidagi trans yog'lar, kraxmal va katta miqdorda shakar bo'lmaydi. Kaloriyasi kam, 100 gramda atigi 22 kilokal bo'ladi. Xolesterin yo'qligi sabab yurak-qon tomir tizimi kasalliklari uchun profilaktik mahsulot sanaladi. Kletchatkalarning bisyorligi sabab esa hazm jarayonini faollashishiga hissa qo'shadi. Qovoq urug'ida foydali moddalar: kalsiy, kaliy, temir, natriy, rux, fosfor va manganez singari muhim minerallar mavjud. Ular organizmdagi barcha tizimlarning faoliyati va immunitet mustahkamlashi uchun muhim hisoblanadi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha lekin foydali bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating. Barcha ma'lumotlarimiz faqat siz uchun.